kanalimni o'zlari topishadida psixologiyaga muhtoj bo'lib turgan paytda telefon nima поиск berishar ekan telegramdan psixologiya deb yozsa guruhim chiqar ekan guruhimga kirib qol aynan nol holatdada farzandi o'g'irlikni boshlagan qaynotasi urushishni boshlagan eri ko'chaga chiqarib qo'ygan mana shu endi shunaqangi holatga kelib qolganda umuman chorasiz holatga kelib qolganda psixologiya deb yozar yozarkanda ko'p shogirdlarim shu orqali kirib kelganda shunday qarasa kanalimni bittasi baxtli hayot akademiyasi bittasi guruhim insonlar psixologiyasi insonlar psixologiyasiga kirib e nega baxtli hayot akademiyasi ekan deydi eski kanalim shu nomdada shunda kirib qolib qolib kuzatishadi oldin uch oy kuzatib kuzatganman <imitation> besh oy kuzatganman ba'zilar bir yil kuzatganda keyin aytishadiki keyin kurslaringizga yozilganman oddiygina bir ayollik sirlari kursimga yozilib bitta shu kursimni o'zida hamma muammosini hal qilib chiqib ketdida turmush o'rtoq bilan ham farzandlar bilan ham tushunib qolishdida keyin u uni mazasini ko'rgandan keyin o'sha kursni mazasini ko'rgandan keyin o'sha masalan ikki ming yigirma birinchi yilda gapiradigan bo'lsak ikki ming yigirma birinchi yildagi hamma kursimni o'qishidan aprelda boshlagan bo'lsa shunaqa shogirdlarimda hozir ham huddi shunaqa sizni o'zim posk qiib berib topganman deyishadi aynan o'sha o'zlari topgan mijozlarim juda bepul darslarimiz bor kanallarda oldin bepul darslarimizni eshitardi bepul darslarimizda vazifalarni bajarib judayam yaxshi natijalarga erishgan ekan keyin pulli kurslarimizga yozilishadida и e, qanaqa natijalar u ham unchalik havas qilsangiz bo'ladida masalan nol ko'chada qolgan holatida qaynonasi bilan munosabatlari yaxshi bo'lib ketadi qaynotasi bilan munosabatlari yaxshi o'zini ishlari yurishib ketadi turmush o'rtoqlarini ishi urishib ketadi и shunaqa holatlar bo'lgan qaynotasiga moshinalar olib bergan sovg'a qilib umuman murosasiz holatidanda yaxshi holatga chiqib ketishgan и farzandlari qorilikka o'tib ketgan gulola opa mana shunaqangi farzandim pul <laughs> o'g'irlashni boshlaganda sizni guruhigizga kirgavdim o'zimni ustimda ishlashni boshladim haqiqatdan meni energiyamga bog'liq ekan farzandni rivojlanishi qur'on tushirishni boshlabdi hamma havas qilib o'g'lingiz mana shunaqa bo'lib ketdi deb duo qilishyapti deb murojaat qilishadida natija olishganlar endi shunaqa natijalar bo'ladiki ular aytishadi gulola opa iltimos kanalingizga qo'ymang natijalar kanalingizga qo'ymang qarindoshlarimni qo'shganman natija olishsin deb ular ko'rsa dugonalarimni qo'shganman ular ko'rsa hijolat bo'laman deyishadi lekin oddiygina bitta pul kursimdan turmush o'rtoq bilan munosabatini yaxshilab chiqib ketishdi atrofdagilar bilan munosabatni yaxshilab pulga ochilib chiqib ketishdida juda katta pulga ochilib chiqib ketishdi yaqinda yana bitta xursand bo'lganim 600 yuz minglik kursimizni yuz mingga skidkaga da, eng xursand bo'lgani kurslarimizda yurib ongi o'sib kengayib ketganda shogirdlarchi hech qaysi skidka naqda pul to'lamadida yurganda mana o'sha olti yuz ming qayoqda yuz ming qayoqdada biz yuz mingdan skidkaga narx beryapmiz o'sha natijalarimiz <imitation> zo'rligidan deb ular olti yuz ming to'layaptida kursgada o'sha o'zlari xohlab to'lashadida biz hayronmiz bu skidka deb admin aytadi gulola opa katta qilib yuz ming deb skidka qilib qo'ydim deyishadida keyin qarasak ular olti yuz mingdan to'lab yuborishadi to'lab so'rasak o'zlari yo'q biz rozimiz shuncha natija oldik shuncha n kurslarda o'qidik loyiqmiz shunaqa darslarda o'qishga bu natijalarimiz bu pullarga arziydi deb o'zlari rozi bo'lishadi bu natijalar ko'rsam xursand bo'laman insonlar kengayganidan demak 600 mingga o'zini loyiq ko'rish degani bu 600 yuz mingni shuncha kurslarga to'lab o'qish darajasida kengayishda nol holatdan odamlar bor 50 mingni o'ziga ravo ko'ra olmaydi. 15 mingga o'ziga ovqat olib yeyolmaydi ko'chaga chiqsa quruq suvni chiqib qaytib keladi ular kursga ongini kengaytirishga bemalol sarflab yuborishyapti skidka nardni ko'rib turib o'sha skidka nardga to'lashmayapti mana shu holatda o'sib kengayishgan oddiygina bepul darslarimizdan boshlashgan hammasi mana shunaqa mijozlar keladi boshdan lekin juda ham o'sib kengayib keyin uchishadi professional psixologa kursimizgacha yetib borishganda shu darajaga borgan deyarli noldan bepul darslarimizdan boshlangan hamma mijozlarimiz shogirdlarim deyarli professional kurslarimizni bitirib chiqib ketgan keyin o'zini yo'nalishini topib ishlayotibdi mana shu natijalarim bo'lgan